Rossiya Markaziy banki ma'lumotiga ko'ra, o'zbekistonlik migrantlar Rossiyadan O'zbekistonga yil boshidan beri 3 milliard AQSh dollariga yaqin miqdorda pul yuborishgan. Asosan banklar orqali pul o'tkazmalari xizmatlari va ularning onlayn ilovalaridan foydalanishadi. Rossiyada O'zbekistonga pul jo'natmalari uchun 1.5% miqdorida xizmat haqi olinadi. Migrantlarning O'zbekistonga pul yuborish miqdori har oyda o'rtacha 350 AQSh dollarini tashkil qiladi. Mana shu 350 dollardan 5.5 dollar xizmat haqi tariqasida olinadi.